Selamun aleyküm hürmetli talebeler. Hayat Faaliyet Hafızlığı Kafedrası Katı Okutucusu Nurmatov Hasanboy Mirzahmedovich. Favqulodda vaziyatlar ve fuqaro muhofazasi fanidan masofaviy navbatdagi dersimizni boshlaymiz. Bugungi mavzuyimiz favqulodda vaziyatlarda aholini muhofaza qilish usullari. Mavzu 3 rejaga bo'lingan. 1. Favqulodda vaziyatlardan fuqarolarni muhofaza qilishning usullari, ularning xususiyatlari. 2. Ogohlantirish, umumiy himoya inshootlariga joylashtirish, radiatsiyaga qarshi va kimyoviy ta'sirlarga qarshi omillar. 3. Evakuatsiya tushunchasi, uning turlari va tashkil etish tadbirlari. Fuqaro muhofazasi kuchlari favqulodda vaziyatlarda aholini muhofaza qilish ishlarini olib boradi. Fuqarolarni muhofaza qilishning asosiy prinsiplari quyidagilardan iborat. Davlat organlari, vazirlik rahbariyati va iqtisodiyot tarmoqlarining rahbarlari tomonidan fuqarolarni muhofaza qilish omillarini doimiy ravishda amalga oshirishga va boshqarish. 2. Mamlakatning har bir burchagida, aholi yashash joylarida, iqtisodiyot tarmoqlarida fuqarolarni muhofaza qilishning omillarini oldindan rejalashtirish. 3. Har bir joyning iqtisodiy, siyosiy va mudofaa qudratini hisobga olgan holda fuqarolar muhofazasini rejalashtirish va amalga oshirish. 4. Fuqarolarni muhofaza qilishning omillarini har bir joyning respublika, viloyat, shahar, hudud, iqtisodiyot tarmoqlari iqtisodiy va sotsial rivojlanish rejalari bilan birga amalga oshirish. Fuqarolarni muhofaza qilishning bir qancha usullari mavjud. U quyidagilardan iborat. 1. Fuqarolarni xavfli vaziyat xususida o'z vaqtida ogohlantirish. 2. Radiatsiyaga va kimyoviy ta'sirlarga qarshi omillar qo'llash. 3. Himoya inshootlariga joylashtirish. 4. Evakuatsiya qilish. 5. Shaxsiy muhofaza vositalaridan foydalanish. Ogohlantirish, umumiy himoya inshootlarida saqlash, radiatsiyaga qarshi va kimyoviy ta'sirlarga qarshi omillar. Dozimetrik va kimyoviy holatni baholash, bu obyektning fuqarolar muhofazasi shtabi, uning tizimlari, jumladan razvedka bo'limlari amalga oshiradi, ya'ni radiatsiyaviy, kimyoviy va umumiy razvedka ishlari. Radioaktiv zararlangan hududda fuqarolarni muhofaza qilish. Radioaktiv zararlangan hududlarda aholini muhofaza qilishning asosiy qoidalari quyidagilardan iborat bo'ladi. Radioaktiv zararlanish xususida ogohlantirish, himoya inshootlarida muhofaza qilishning boshpana, radiatsiyadan saqlovchi, oddiy himoya inshootlariga joylashtirish, shaxsiy muhofaza qilish vositalaridan foydalanish, radiatsiyadan muhofaza qiluvchi preparatlardan foydalanish, zararlangan suv va idishlardan muhofazalanish, zararlangan joylarda fuqarolarni muhofaza qilishning rejimlariga rioya qilish, zararlangan joylarda fuqarolarni evakuatsiya qilish, zararlangan hududlarga odamlarni kiritmaslik, fuqarolarni sanitar qayta ishlovdan o'tkazish, kiyim-kechak, texnika inshootlarini dezaktivatsiya qilish. Xuddi shunday, kimyoviy zararlanishda ham fuqarolarni muhofaza qilish yuqorida aytib o'tilgan tartibda amalga oshiriladi. Xavfli hudud nima? Bu katta vayronaliklar, kimyoviy, radiatsiyaviy zaharlanish, halokatli suv bosish, sel kelish, yer, qor ko'chkilari va boshqa hodisalar bo'lishi ehtimol bor hududlardir. Kuchli shamollar bo'lishi mumkin, yer qimirlashi, turli favqulodda hodisalar bor bo'lgan hududlar. Fuqarolarni muhofaza qilish usullaridan evakuatsiya to'g'risida kengroq to'xtalib o'tamiz. Evakuatsiya qilish eng samarali usullardan biri hisoblanadi.
Bunga quyidagi tadbirlar kiradi. Aholini xavfli hududdan xavfsiz joylarga ko'chirish. Evakuatsiya qilish 3 bosqichni o'z ichiga oladi. Birinchi rejalashtirish, ikkinchi rejalashtirilgan evakuatsiyani ta'minlash, uchinchisi amalga oshirish. Evakuatsiyaning prinsiplari, ishlab chiqarish prinsipi, hududiy prinsip hamda ishlab chiqarish hududiy prinsip. Ishlab chiqarish prinsipida shu hududda joylashgan korxona tashkilotlarini ko'chirish ishlari amalga oshiriladi. Faqatgina korxona tashkilotlar. Hududiy prinsipda mana shu hududda ham ishlab chiqarish korxonalari, ham aholini ko'chirish prinsipi kiradi. Ishlab chiqarish va hududiysida ikkalasi bir bo'lib amalga oshiriladi. Evakuatsiyaning turlari. Bu favqulodda vaziyat miqyosi va ko'chiriladigan aholi soniga qarab lokal, mahalliy va mintaqaviy turlarga bo'linadi. Lokal bitta ishlab chiqarish obyekti bo'lishi mumkin. Mahalliy aholi yashaydigan punkt, rayon miqyosigacha, mintaqaviy viloyat miqyosigacha. Evakuatsiya ko'chirish vaqtiga qarab 2 turga bo'linadi. Shoshilinch, kechiktirib bo'lmaydigan ko'chirish hamda oldindan rejalashtirilgan ko'chirish. Oldindan rejalashtirilgan ko'chirish favqulodda vaziyat ehtimoli borligi aniq bo'lganda oldindan rejalashtirib qo'yiladi. Tasodifiy hollarda esa shoshilinch ko'chirish amalga oshiriladi. Favqulodda vaziyat hududiga tushib qolgan aholining qanchasi ko'chirish tadbirlari bilan qamrab olinganiga qarab ko'chirishning 2 turi bo'lishi mumkin. Umumiy ko'chirish hamda qisman ko'chirish. Umumiy ko'chirish favqulodda vaziyat zonasidan hamma toifa aholi olib chiqilishi nazarda tutiladi. Qisman ko'chirish esa favqulodda vaziyat zonasidan mehnatga layoqati bo'lmagan aholi, maktabgacha yoshdagi bolalar, maktab, hunar texnika bilim yurtlari o'quvchilari olib chiqilishi zarur bo'lganda o'tkaziladi. Evakuatsiya usullari transportda bo'lishi mumkin. Havo, temir yo'l, suv va avtotransportlarda. Piyoda hamda aralash tartibda amalga oshirilishi mumkin. Evakuatsiya tadbirlarini sifatli, samarali amalga oshirish uchun oldindan o'quv mashqlari o'tkazilgan bo'lishi lozim. Ko'rib turganingizdek, transportning barcha turlari jalb qilingan. Evakuatsiya qilishda oldindan evakuatsiya qilish tashkilotlari tuziladi. Bularga evakuatsiya qilish komissiyalari, ko'chiruvchilarni qabul qilish punktlari komissiyalari, ko'chiruvchilarni yig'ilish joyi belgilanadi. Oraliq ko'chirish punktlari, ko'chiruvchilarni qabul qilish joyi, piyoda ko'chirish yo'lida boshqaruv guruhi hamda ko'chiruvchilarni olib chiquvchi tezkor guruh. Turli vaziyatlarda ko'chirishga to'xtab o'tamiz. Yer qimirlaganda aholini evakuatsiya qilish mahalliy yoxud mintaqaviy tusda bo'lishi mumkin. Evakuatsiyani o'tkazish muddatlari yo'l transport imkoniyatlariga qarab belgilanadi. Shikastlangan joylardan aholini evakuatsiya qilish yo'lga qo'yib, bir bosqichda ishlab chiqarish prinsip asosida amalga oshiriladi.
Bunda evakuasiya qilish ikki bosqichda o'tkaziladi. Birinchi, transportlarga chiqarish punktidan evakuasiya oraliq punktigacha, ikkinchi, evakuasiya oraliq punktidan rejadagi vaqtincha joylashtirish hududigacha. Kimyoviy zaharlanishda bevosita kimyoviy xavfli obyektlar yaqinida yashab turgan aholi vaqt yetishmasligi sababli odatda xavfli hududdan olib chiqilmay, balki jipsi yopiladigan panajoy va xonalarga joylashtiriladi va nafas olish yo'llarini shaxsiy himoya vositalari bilan himoya qilish choralari ko'riladi. Aholining qolgan qismi amalda yuzaga kelayotgan sharoitga qarab eng qisqa muddatlarda asosan aralash tartibda ko'chiriladi. Ko'chki xavfi bor joylardan aholini evakuatsiya qilish. Bunday evakuatsiya qor ko'chki xavfi tug'ilganda, shuningdek ko'chki tushib bo'lgandan keyin o'tkaziladi. Aholini evakuatsiya qilish hududiy prinsipda bir bosqichda o'tkazilib, cheklangan tasdiqda bo'ladi hamda oldindan o'tkaziladigan evakuatsiyaning iloji bo'lmaganda esa shoshilinch bo'lishi lozim. Suv bosish va toshqin paytida aholini evakuatsiya qilish gidrotexnika inshootlari buzilish xavfi tug'ilgan yoki buzilgan hollarda yoxud suv havzalaridagi suv sathi ko'tarilib ketganda amalga oshiriladi. Bunday sharoitda aholini evakuatsiya qilish cheklangan yoki mahalliy tasnifda bo'lishi mumkin. Oldindan o'tkaziladigan evakuatsiya qilish evakuatsiya qilinadigan aholini yig'ilish punkti yo'lga qo'yiladi. Ishlab chiqarish hududiy prinsipda bo'ladi. Halokatli yong'in sodir bo'lganda yong'in eng xavfli texnogen hodisa bo'lib, qisqa vaqt ichida xalq xo'jaligiga katta moddiy zarar yetkazishi bilan bir qatorda odamlarning hayotiga ham zomin bo'lishi mumkin. Shuning uchun barcha ma'muriy binolarda, ishlab chiqarish korxonalarining binolarida, davolash, ommaviy tomosha, yotoqxona binolarida yong'in chiqqanda shu binoda bo'lgan odamlarni evakuatsiya qilish chizmasi hammaga ko'rinadigan joyga ilib qo'yiladi. Odamlarning zudlik bilan binoni tark etishlari uchun barcha o'tish joylari, yo'laklar, dahlizlar ravon bo'lishi, yo'laklarda odamlarga xalaqit beradigan narsalarning bo'lishiga yo'l qo'yilmaydi. Foydalanadigan adabiyotlar. Shuning bilan navbatdagi mavzuyimiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.